sportning marafon yugurish turi tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, qadimgi Gretsiyada marafon jangida yunonlarning g'alabasini aytish uchun 26 mil, ya'ni salkam 42 kilometr masofani yugurib bosib o'tgan jangchi Fidippitning yugurish sharafiga aniqrog'i marafon jangi sharafiga shunday nom bilan atalgan. Shu singari marafon yugurish haqidagi eng qiziqarli faktlar bilan Turfa olam bugungi videoroligini sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Astronavt ayol Sunita Uilyams Bostonda o'tkazilgan marafondagi masofani e'tibor bering, kosmosda xalqaro stansiyada yugurgan. Sababi esa Bostondagi marafon yugurishida astronavt Sunita Uilyamsning tug'ishgan opasi ishtirok etgan. Rohiba Madonna Bader 325 triatlondan iborat bahsda ishtirok etgan sayyoramizdagi eng qara ayol sanalib, u 82 yoshida ushbu musobaqada qatnashganligini ma'lumot o'rnida taqdim etamiz. Shuning uchun bo'lsa kerak, uni ommaviy axborot vositalari xodimlari Temir Rohiba nomi bilan atashadi. Yer yuzida o'tkazilgan marafonlarning eng qari erkak ishtirokchisi balki ishonmassiz, 105 yoshli hindistonlik Fauja Singh bo'lib, u 2011-yilda Bombayda o'tkazilgan marafonda oxirigacha qatnashgan. Shundan keyin u Guinnessning rekordlar kitobiga eng katta yoshda marafonda ishtirok etgan sportchi nomi bilan kirgan. Buni bilmasangiz kerak, har safar qaysidir mamlakatda o'tkazilgan marafondan keyin qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, tugagandan keyin maxsus avtobus trassada qolgan sportchilarni yig'ib chiqadi. Bu esa marafon qoidalariga kiradi. Avtobusning ichida tibbiyot xodimi va sanitariyaga javob beradigan xodim ham bo'ladi. Nimagaligini tushungandirsiz. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, marafon yugurish musobaqasidan keyin har yili yurak xurujidan har 50 mingchi ishtirokchi bu yorug' olamni tark etar ekan. Shu kungacha uxlamay va dam olmay to'xtovsiz darajada marafonda yugurgan odam bu avstraliyalik Cliff Young bo'lib, u 1983-yilda Sidneydan Melburngacha bo'lgan masofani to'xtamay yugurib o'tgan. Bu esa diqqat qiling, 544 mil, ya'ni 875,148 kilometr masofa degan gapdir. Eslatib o'tamiz, Cliff Young bu paytda 61 yoshda bo'lgan ekan. Ajal kelmasa inson har qanday sharoitda ham yashab ketaveradi. Bu yaratganning xohishi. Mana isbot. Britaniyalik tadqiqotchi Sir Ranulf Fiennes oldin ko'p bora yurak xurujiga uchraganiga qaramay, izma-iz 7 kun ichida 7 ta marafonda oxirigacha ishtirok etgan. Marafonlar turli qit'alarda o'tkazilganligi va u yerga tadqiqotchining o'z hisobidan yetib borib ishtirok etganligi diqqatga sazovor albatta. Belgiyalik marafon bahslarining rekordchisi Stefan Engels 365 ta marafonda 365 kun ishtirok etganligi bilan rekord o'rnatgan. Vaholanki unga yoshligida shifokorlar jismoniy mehnatni umuman ta'kidlashgan. Stefan Engels bolaligida o'tkir astma kasalligiga chalingan. Bugungi kungacha bo'lgan marafonlarda ishtirok etgan sayyoramizdagi eng og'ir inson Charles Bangert bo'lib, uning og'irligi u marafonda yugurgan paytda e'tibor qiling, 194 kilogrammni tashkil etgan. Bu ma'lumot rostdan ham antika. Har yili Uelsda inson otga qarshi shiori ostida marafon o'tkaziladi. Unda odamlar bilan ot ustidagi chavandozlar bahslashadilar. Endi eng keraklisi va qizig'ini aytamiz. So'nggi 10 yillikda mazkur marafonda inson otni 2 marta marafonda yenggan. 21 yoshli kanadalik Terry Fox bir oyog'ini saraton tufayli yo'qotganidan e'tibor bering, davolanishga pul to'plash maqsadida Umid marafoni shiori ostida butun Kanada bo'ylab yugurib chiqqan. Ammo ming afsuski, u marafondan keyinroq saratonning o'tlashib ketganligi oqibatida olamdan o'tgan. Marafon yugurishi hozirgi qoidasiga ko'ra 42,195 kilometr masofani tashkil etadi. Bilasizmi, bu masofa 1908-yilda Londondagi Olimpiadada Olimpiya Komitasi tomonidan belgilangan ekan. Eng qizig'i shuki, shu paytgacha marafon yugurish musobaqalarida masofa belgilangan emas.
Катрин Швейцер Бостон марафонда югірген бірінші айол спортшы қысапланады. У 1967-йылда факат еркеклер іштырак етадыген Бостон марафонада кетті қаршылықларге қарамай, ақыргеча югірген. Ошанда оны хакемлер хаяты ва іштыракчылар айоллыгіні біліп қолгендан кейін югірішіге жуда қатты қаршылык көрсатшыкен ва хатта оны чықарып юбармақ чықан болышкен. Турфа алемні күзачышта давам етін. Сізге яқадыген малуматлар алдында.